Teringiz quruqlashib, sezuvchan, qizarib qolyaptimi? Balkim siz mikrobiom haqida eshitmagandirsiz. Mikrobiom bu aslida bizning yuzimiz yashirin qalqonidir. Teringizda millionlab foydali bakteriya, mikroorganizmlar yashaydi. Ularning основной funksiyasi bu yuzimizdagi quruqlikni, toshmalar toshishini, qizarishni oldini olish. Lekin stress, ekologiya va noto'g'ri parvarish yuzimizni mikrobiomini buzib qo'yadi. Bu muammoning osongina yechimi bor. Oriflame'ning yangi New Optimus линейка si bilan. Birinchisi bu yuvish vositalari. Bu молочко va гель. Молочко bizga деликатным образом makiyajlarimizni artishga, tozalashga yordam beradi. А гель esa undan keyingi этап hisoblanib, yuzimizni chuqur tozalab va пора larimizda hech qanaqa makiyaj qoldiqlarini qoldirmaydi. Ikkinchisi bu ko'z uchun kremlar. Ko'z uchun krem bizga mimik ajinlarni, ko'z tagi qorayishini va ko'z tagi qurishini oldini olib beradi. Keyingi этап yaxshi namlantiruvchi krem. Bu линейка da ikki xil krem berilgan. Bu bittasi quruq yuzlar uchun, bittasi yog'li yuzlar uchun. Bu narsani тип кожа ga qarab aniqlab olamiz. Quruq yuzlar uchun более плотный krem berilgan, chunki chuqur namlantirish kerakligi bo'lgani uchun, yog'li yuzlar uchun, yog'li yuz battar yog'lanmasligi uchun легкий гель formadagi kremlar tavsiya qilingan. Va eng oxirgi va eng asosiysi hisoblangan SPF 50 protektori ishlatiladi. Bu bizni fotoqarishdan yuzimiz tez ajin tushishini oldini oladi. Bu линейка 20-25 yoshli qizlar uchun, yosh qizlar uchun mo'ljallangan bo'lib, bularni основной komponentlari probiotiklar va niacinamid hisoblanadi. Bu ikkita komponent yuzimizning mikroorganizmlaridan himoya qilib, baryerni восстановление siga ishlaydigan komponentlar hisoblanadi.